dadenge koşup ağzın gelir. Bizler geldin ya burada. Senatörlü peynatörlü. Senatör dadenge koşup ağzın gelir. Ben ona iki oyunu kurdum. Riyalini kayıyor. Kime doğru ne dedi? Ona inanmıyorum. Dağın katarı çıkma etken bulasın. Bekar kuyut kıldı. Bekar kuyut. Ona inan suktum ki sura o. Cizaktan. Oldu kocam. Kurası. Oldu. Sardar sen mi? Kada sen? Kaket yapsa? Ha? Cezak edeyim. O zaman aslan ne oldu kaket yapsa mı oldu? Kap katta bol acalım. Aslan ne oldu kaket yapma, kim sen oldun ya bu arada? Oy dalba yok, yaş bola bile ne? Mene geplese sen o cinni bile. Yaş bola bile. Yok yaş bola sen uzi kara o kellene işlete uzi gelip os. Ya meni tarqa to'g'ribsan. Ya onadan keldi shanga emas, u ona yo'qmi sani? Ishon senga emas, papgerlar sakrat, sen jalab devonasan oddiy bir, devonasan jalab. Yo'q, sen davnodan beri so'kasan jalab, detski tetris chilab, etiris chilab deb. Tetris, bilas. Primoy yerda mani birinchi sammanga tashlab video qilganman. Nima qilganman? Stremda mani gapirgansan, batilimga kirib. Yo, battling'e girip gapirmagan mı? Reaksiya qildirilgan. Yo, o'sha qara, o'y. Gapni eshit. Yo, ni to'lka men reaksiya bildiraman. Seni qilgan qiliqlaringga hamma reaksiya bildiradi. Yo, meniki ta'sir qilib ketdimi senga? Bo'ldi, qara. Yo'q, senga qara, o'y, Sardor. Yo, gapni eshit, o'y, jinni, sen bilat detski paynatga ekansan, boru, bilat xayp desa bo'ldi ekan senga, jalab, boru. Nostiye olup jalap jinni. Yo naq qo'y kerak senga tegmaganga tegib so'kinib jalap. Tinchgina devonalikni qilmaysanmi? Yo seni ham hech kim tanimagan. Biz yurgan bizni tanigan payt sen it tanimagan jalap. Sultonnikiga osilib, unga osilib, bunga osilib tanilib olding jalap. Bir umringni bir mehnat qilib kontent qilgan odam emassan-u? Man qilgan narsalarni senga bora hali anchagina. Voy jinni jalab, nima? Dikon jalab. Anaqa qil. Anaqa qil, qara yashat. Yo, qana qil aralashmaydi jalab, bu yerda meni ham onamdan gapirgansan, dalba yo'q. Dalba yo'q. Salomlar. Yo. Yo, qana qil aralashmaydi jalab, bu yerda meni ham onamdan gapirgansan, dalba yo'q. Yo, so'kkan boshqa narsa, o'z so'kkan boshqa narsa, ona boshqa narsa, o'z svit o'g'ini bilad. Voy, yosh bolani oldiga bora, nimani hal qilasan, 10 yosh kichkina bolani sendan. Jinni 10 yosh, 20 yosh kichkina bola bir uyatmaysanmi bir? 10 yosh kichkina bo'lsa, til degan narsa bor. Qonun hamma narsa bu. Tilingga o'zi jinni ekansan, bilad. Ke meni oldimga, ke meni oldimga, ke. Ke, yo hozir u bolani oldiga bormada, to'g'ri meni oldimga ke, sen bilan bir gaplashaylik-chi, bir. Ke. Mendan 1300 kilometr turibdi olingda mendan. Tuzi chap. Yo, senga nima qizig'i bor? Sen kela olasan u bu joyga, sen shersani, bo'risan-u. Boraman, ko'rasan. Sen bilan ham gaplashaman. Qara, bitta gapda Sardor, ating nima edi? Sardor. Qara, gapni eshit. Gapni eshit, men yo'ldaman, lavs qildim, boraman dedi, 12 ming so'm oldida lavs. Yo lavs qilding, lavs qilding, lekin ayb o'zingdaligini ham bilib qo'ydi, so'ni nima qanaqaligini. Ayrim o'zimda emas, shuni o'ylayapman, battle o'ylayapman, deyapman, so'kinib ketyapti, so'kinmaydi. Xo'p, u bilan o'ynading battle, biz prichom bu yerda bilat, yakutsa prichom, qolgan pamgirlar prichom bu yerda. Gapni eshit, hamma titriksan, dendiksan, mani o'zimni fikrim u. Va biz uchun sen jalab masxara bo'lsan biz uchun. Hammani o'zini fikri bor. Hammani fikri bor, seni aqling pastligi bu yerda. Tetris deb hisoblasang, jinni. Seni bir qara bitta gapda, seni bir sen bizni gapirib so'kyapsan, hozir sen O'zbekiston uchun bir foyda tegami bir zarracha bo'lsa ham mahallang uchun. Bo'ldi, ko'rasan nima qilganini. Mahallangga dadi foyda tegmagan bola naqu qilasan, mana harakat qilib O'zbekistonni ko'taraman degan odamlarni gapirib jalab. Telefon qilayotgan odamlaringga ham aytayapman. Sen telefonni grafikaga qo'yib qo'ygan. Chetirchilar hammanga qo'yib qo'ygan joyim bor. Ha, qo'yib qo'yaver, qo'yib qo'ysang mayli, onadan kelib nima bor? Qo'yaver, xohlaganingni qo'y, onadan kelma. Qachon kirasan? Qachon gaplashamiz sen bilan? Qachon gaplasha olamiz? Toshkentda bo'laman, aqling yetsa Toshkentga, Toshkentga kelaman.
Anaqa qil sen, yo'q, sen bilan bir yuzma yuz gaplashaylik. Yuzma yuz bo'ldi keyin, aytasan o'chi, men o'zingni o'ylab olaman. Xo'p, bording deylik, допустим, u bola bilan nimani gaplashasan hozir, kichkina bola oldinga chiqib kelsa. Men seni gaplashmayman, sochini olib tashlayman, qaytaman. Sochini olaman, yutqizib qo'ydilar, batilda yutqizib, sochini olaman, qaytaman. Sochini olaman deb o'ynadimi? Yutqizsam sochini olaman dedimi? Sen saçımı olamayın. Lipo şartıyla oynayayım. Sen öldüremem. Şuraya geçeyim ben. Oraya da sikaya da kaçıp gidiyor. Öldü. Ben bir tane tuttum. Hemen sürttüm. Hemen o bana. Ukem teyini bana. Ukem benim kişine bana. Yuda. Ne için çiğ sensin? Saç bana. 96 yıl ben. Ha, temin mi lan teyine gelsen sen? O 2003 yıl bana o. Öldü. 2006 Ha, bo'pti, menga aloqa chiqib qoldi. Telegramdan yozdim senga men anaqa nomerim, anaqadan. Menda edim, qarada yaxshi bo'ladi o'xshaysan-da, sana ham 1-2 bir videolaring ko'rdim, qanaqchi bo'lsa, nomerda nima qilasan, aytib, taqqoy odam telefon. Yo, menga TikTokdan yozishdi o'zi nomering, TikTokdan chatdan yozishdi, keyin tekshiringlarchi shu nomer unikimi-ekan dedim. Bo'ldi, men dazi ishonmadim. Qara, yo'lda rol yurmanda telefon kelib yotibdi, kelib yotibdi, kelmasdi, telefon qilib hech kim ham yomon gapirgani yo'q. Ha. Ya endi biz как бы, блядь, пабгерларда общий сөкілгеннен кейін қаралады-да, ол біз үйкамызда ғой аслан. Нима бўлган? Чунки биз PUBG-ни чиқариб олиб туриб, издеватса қилиб устидан кулмаганмиз. Бу TikTok шунақа жой чиқарим. Мен просто мен ko'rishamiz, Xudo olsa. Sulton bilan ko'rishganmiz, to'g'ri aytadi mana. Hozir boraman u bolani, sochini olaman, chal qilaman. Urmayman, u yosh bola, urishimga arzimaydi, qaytaman, bo'ldi. Ya, sochini olmasa kerak, uni ota-onasi olmayapti-ku sochini. Sochini olmasa kerak, hozir ko'rasan, ko'rasan, hozir xullas, jizzaxga boraman, nima bo'lishini ko'rasan. Prosta seviyasi yo'q, egir ochilmayman, telefonimni berib yuborgansa, kimdirlar telefon qilib yuborsa. Bo'ldi, anaqa qilib qo'yib beradirasiz, qilib qo'y, bo'pti, menga telefon qilib yuborsang, borib gaplashamiz bo'lmasa, men seviyasi yo'qman. Har kim nomerimda bo'lamanda, shu 605 shar kitob. Ho'p. Davay, bo'ldi. Vay bla. Aslan battle'da yutkizip koydu mu ozu? Men u bilan adena gaplashamiz. Bolalar prosta men uni Aslan bilan o'rtasida bo'lgan gap so'zlari hali men ko'rmadim deylar. Menga videosini tashlab yuboringlar. Kimda u bu kimda videosi bo'lsa biz gapirib anaqa qilgan joylari. Men prosta ko'rmaganim uchun hozir bunga bir narsa deyolmayapman. O'zingizlar ko'ryapsizlar, yaxshi gapiryapti. Aslan da aytayapti, shartda o'ynaganidek yutkizib qo'yib qochib ketdi deyapti. Lekin aslan tuzimsan-ku? Nima gaplar? Tuzimsan, nima muammo? Nima deyapti u? Nima deyapti u? Nozma primoy qilaydim, kirib amini chiqarishdi. Onalardan so'kdi deb qo'yetdim. Men hozir aytsam, onadan so'kmadim menda, tonyapti-da jalabki telefon qildi. Uchta odam onadan so'kdi. Sen deydi, senator Gandonni bolasan deydi. Yakuncha onangni nima durlar deyapti, albi. Men hozir gaplashsam jigaram, men unaqa demadim, jigaram bu en. Men aslan o'zi shartdan yutkizib qo'ydi, sochim olaman deyotgan edi, olmasdan qochib ketdi. Bir narsalar u onamdan keldi deb biroz o'zini oqlayapti-ku. Kimdadir full video bo'lsa, proflari ham bor. Yo, men pidalar dedim, o'zingdan biladi, kichkina bola bilan olish nima foyda, hozir borasan, xo'p dedim, naqqo dedim, допустим, nihoya ishtima qila olmaysan dedim. Nima deb, nikak ishtima qila olmaydi-da, u narsa dalbayovga o'xshab, yibanga o'xshab borib, sochini olaman deb u bilan u bolaga emas-da, u borib olib chochta yuborasan. Amin chiqadi bolani kelsa bergaki uladi shuni ko'chada gol yugurtiraman men bolani. Jalab Jizzax kelib kim bo'ladi Jizzax. Ashinga huyat qilyapman. Na jalab jinnikam bu Dalbayev jigarim siz bilan ham ko'rishamiz. Oshib o'tiramiz gaplashib siz bilan munosalar deyapti Dalbayevga o'xshab. Jizzax kichkinagina shaharcha bo'lsa jalab hamma bir-birini taniydi. Amin chiqib ketadi bola kelsa. U bola jalab pavgelay qizi adashyapti-da. Men oldimga kel, hozir burib desam. Bu prosta o'ylagani bor-ku, bular pavger jalab o'yinni o'ynagan, ko'chaga chiqmagan jalab. O'zi shunaqa deb o'ylaydi. Dalbayev pavgerlar invalid deb o'ylaydi-da, oyog'i yo'q, bular uyda shkolistlarga qamalib qo'ygan deb o'yladimi? Hami chiqadi kiysin. Yibandi jalab. Kilo olsin qani. Telefon qilmadimi senga? Yo'q, bu qorda kelmaydi deb o'ylayapman men. Kechalar bu qorda kelmaydi u Dalbayev bu savolga.
Ya yo telefon qildim ya hozir yo'ldaman deb variant qilyapti yo javob men boraman men anaqaman deyapti yo. Nima ekan u qanaqa ekan u? Ha? Qanaqaman deb? Men 10 mingta odamni oldida va'da berdim gapimni ustidan chiqishim kerak deyapti yo. Bandi. Gol yugurat. Bu narsaga anov biri bor menda bajarlab. Anov yo'g'imdan bu narsaga. Let's fight together. Borda jalab statya. Statyani videosi bor. Qaysi kimi gapirishyapsan? Ya jalab bez video qilib sikish kerak edi. Ona jalab bolalar bolalar bu bom bolalar bo'lmasa borda ma'da bilad. Aytsam o'tadi-da. Yo yo, akas bolalar ko'p. Ovoz chiqdi. Qanaqa ofishatdan bor. Let's fight together. Turda o'zi menimcha o'zi bitta mashinada kelyapti-da, bitta ikkita keladi-da. O'ylayapti hozir borsang jalab aka deb paxta qo'yasan, ya aka uzr deb uzr so'raysan deb o'ylayapti shekilli. Jinnaro Rainbow Pen bo'ladi oldiga borib yurdali guruchi devonalari. Azar deb o'ylayapti, zada olmayib. Hype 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 deb ko'tiga kiradi-da, hype bo'ladi-da jalab. Ko'y hype qilmay kiyse kan gaplashamiz o'zi sizga. Yesicha aloqadaman, sizga telefon qilib yozib qo'ysang. Shu yerdaman. Bo'ldi aka. Ha, to'g'ri. Ha.